Qadr yaxshi mol muhim. Yaxshi mol olaman deganlar bor. Mana. Kelaveringlar. Hoy, Nechta desalaring topib beriladi. Xudo xolasa. Qo'ldan kelganicha. Jupiga bo'pti 40 million unaqa narx yo'q. 39 ham yo'q uka. 38,5 million ham yo'q. 38 million so'm kami bor uka. Sotib oling bitta. Ana jani. Ko'rsataylik. Ko'rdingizmi? Ikki kurak. Kurak. Unisi Bugun ham bir o'lchab qo'yasiz. Katta ketmadi bu. Mana sizga qo'yaman. Mashalloh, hurmatli tomoshabinlar, mana sizlarga rossiyskiy sigirlarda birinchi sortidan faqat zo'ridan so'ragan akalarimiz manzilda adashmay to'g'ri kelaverasizlar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bugun hurmatli tomoshabinlar, haftaning payshanba kuni 8 may sanasi 2025-yil Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani Boltako'l degan joydamiz, hurmatli do'stlar. O'sha mashhur trenddagi Abjabbar akamizning xonadoniga keldik. Rossiyskiylarda birinchi sortlari qaynab qaynab chiqadigan buloqdamiz akalar. Ko'rasizlar, bugungi partiyadagi mollar ajoyib, maza qilib sog'ib ichib kamida 10 ta bolasini olaman degan akalarimiz bo'lsa, yaxshi niyatdagi, chiroyli niyatda kelsalaring ishni yo'lida qilib bitirib berishadi akalar. Arzimas qilayotgan mehnatga like bosib, malol kelmasa chiroyli izohlar kommentariyada qoldiraverasizlar. Boy aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum Abrorjon. Yaxshi kelib oldingizmi? Charchamayapsizmi? Trendga chiqib ketdingiz aka. Mollarni uka birinchi sort nomer odinlar uka. Hammasi yosh mollar. Gap. Obunachilaringizga assalomu alaykum. Xudo xolasa bizni kuzatib borayotgan obunachilaringiz mingdan ming rahmat uka. Zo'rlarini olib keldik. Shu paytgacha qo'llab-quvvatlashyapti akalarimiz. Bundan bog'iga ham qo'llab-quvvatlashsin, bundan ham zo'rlarini olib kelish nasib qilsin uka. Gap yo'q. Hurmatli tomoshabinlar, Mana janivor. kimgadir arzon mol muhim, kimgadir yaxshi mol muhim. Voy, Yaxshi mol olaman deganlar bor. Mana. Kelaveringlar. Hoy Voy jonivor. jonivor. Buni maqtash shart emas uka, o'zini o'zi maqtaydi bu mol. Voy Mana mashalloh. jonivor. Rosa meni tipimdagi mol. Ana jonivor. O'zim yaxshi ko'raman. Yerga yaqin. Ha deb kasal olavermaydigan. Mana. Mana. Birinchi qoringa Abrorjon. Mayli 30 ta sut bermasin, mayli Yetilib 40 ta bermasin. Ma jonivor. 20 ta 25 dan o'ynatib beraversin, ha yilda Ha, Xudo aka. xolasa. Ana sherigi 27 ta sut beryapti uka. Voy mashalloh. Привозной российский. Qayerdan topib oldingiz bu molni? Bu mol kelganiga ancha bo'ldi Abrorjon. Kecha yo bugun kelgan yo'q. Hurmatli Turug'ini do'stlar, qarang janob. yurgizavering. Ha jonivor. Eng qizig'i, nechta desalaring topib beriladi. Xudo xolasa. Voy Qo'ldan kelganicha. Topib beramiz uka. Mana shunaqa sigirlar havas qilganni uyda kami 20 tadan bo'lsin uka. Bizning niyatimiz. Mulla shu. Qayrag'ochda Dilshod akamda ham kamida 30 ta bo'lsin. Ha, o'sha akaga ham laykni bosib qo'ydi. Zo'r aka o'sha aka. Gap. Mana O'zi akamda 70 ta bo'lmasa, Ha. o'chirib qo'ymagan bo'lsa. Ha jonivor. Mashalloh. Mana. Aka qarang. Abrorjon. Buni ko'p maqtalganingiz bu ota bobosi mol. Mol uka. Buni narxi mana xolasi jupiga aytamiz. Mana bir bitta mashinani ham ko'rsataylik Abror. O'zini ham aytavering akajon. Jupiga bo'pti 40 million unaqa narx yo'q. 39 ham yo'q uka. 38,5 million ham yo'q. 38 million so'm kami bor uka. Ikkalasini olgan. Ha. Mana unisi, mana bunisi mana bunisi ham birinchi qorin Abror. Bunisi ham bir. Keling. Voy mashalloh. O'zini olsachi aka. O'zini olsa mana 38 million. Ana. Qayerdan qilib beramiz? Abrorjon, narxni atrofga solishtirishsin. Yo'q, Mana. 42 40 million. Yo'q, unaqa narx yo'q. Voy Bo'ldi. jonim. Mana Mana bu nima deyapti? jonivor. Olgan odam yayraydi bu mollar. Mana Suluv. yo'g'onligini qarang. Mana. Yurgizingchi. Voy jonivor. Mana. Ikkovlarni bitta yurgizib qo'ying. Mana buni o'zini yurgizing, keyin juplaysiz. Qochib turing, qoch. Nariyoqqa tortib turing. Yurgizing. Ha jonivor. Aysh. Hot. Yur. Mana jonivor. Ketishdi qarang. Mana, Silliqqinasidan. mana. To'nini ko'rsating buni. Yaltiraganidan. Ay Ey jonivor. Ana. Hurmatli do'stlar, mana. Mana. Qaytaravering. Jon inson bo'yir. Kallasini o'zi bir jahon. Mashalloh. Mana. Abrorjon bu ham birinchi qoring. Mon qarang, mon Voy turuvini qarang. Olib keling, Absattor mana bu tomondan nari yonboshga sovorasiz. Mana ikkinchisi, mana birinchisi. Xohlaganingizni tanlab oling. 38 million so'mdan. Yo'q, 39 million yo'q, adashmay. O'zingiz ham ko'ryapsizmi, adashib ketyapsiz. Abrorjon? 38 dedim. 38 milliondan bas. Jupini olgan 74 million so'mga Samarqandgacha dastlabkasini qilib beramiz uka. Yana bo'lmasa. Bormi narx? Sizni zo'r aka, kayfiyat ko'tarib qo'ysa tushaverasiz aka. Ha, men tushaveraman, men ko'nglim bo'sh. Yurgizingchi. Bu qarang, ostilarini ko'rsating, bu janavorlar. Mashalloh. Yo'q, yo'q. Janavor Yurgizavering. yelib solganda yoradi bu mollar. Ha, sotib oling bitta. Ana janavor. 74 million 74 millionga ketdi. Bunaqa hali 40 million, 42 milliondan deb nima qilishdi kerak yo'q, Abrorjon. Yo'lida bo'lsa tez sotaman-da. Ha, bizda hali u anaqa foydaga anaqa qo'ygan inson emasmiz uka. Ozgina uymalasa sotamiz. Keling, Rizqqa tishini bitta yarashadi. ko'rsataylik-da. Ha. Mana mana shu joyiga tishini bitta ko'rsataylik. Ko'rdingizmi? Ikki kurak. Kurak. Unisini ham bitta ko'rsatib qo'ying. To'ting, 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 to'ting. Molla baquvvat. Tamam, ag'da ko'rsatamiz. Bayli. Almashib. Keling. Mashalloh. Mana Kel, ber, hurmatli ber, do'stlar. manka, manka ber. Kim olsa mazza qiladi inshaalloh. Molning tarbiyasini o'zi pul. Mana. Ye, Jonivor. jonivor. Mana. Tektir. Uchta ekan. Uchtami? Uchta, uchta. Yo'q, yo'q. Yurgizavering. Ha, jonivor. Olib keling. Hurmatli do'stlar, mana jup-jup olinglar. Jupiga qaytgacham dastlabki. Samarqandgacha olib borib turgan. Yana bo'lmasa. Ana mollar. Hurmatli Ko'rsating. do'stlar, Samarqandgacha bo'lgan masofada dastlabkilari bor. Bizga-ta hali ozgina uymalasa sotamiz. Ja foydaga naq qilib yuboramiz, Abrorjon. Rizqqa yarashadi. Rizqqa yarasha. Ega. Ja Hurmatli do'stlar, sira tavsiya qilaman, yerga yaqin, yaxshi ishonarli mol olaman degan akalarimiz bo'lsa, akalar yaxshi molni narxi hech qachon tushib ketmaydi. Ammo narxi yo'lida Toting narx. aytilyapti. Olib boring mana. sotavering. To'g'rimi aka? Ha, yo'lida aytilyapti. Unaqa hali oldi qochdi qilib narx aytilgan yo'q. Ana uni yoniga bering. Bu mollarda akalar bir yildan keyin tug'dirib sutini sog'ib, sog'ib bolasidan foydalanib olib chiqib sotaman desangiz ham arzon pulga ketadigan narsa emas. Bu mollar Qochirib qo'ying bolasi bo'ldi. tagiga tushib qolsa 42 millionlik mollar, Abrorjon. Ana jonivor. Asatam. Bo'ydorginasidan navbatdagi hurmatli do'stlar, ishqibozlari bo'lsa bitta ko'ringlar buni ham. Buni ham bolasi yo'q qornida. Bu ham qornida. Bolasi qornida, hurmatli do'stlar. Machon. Yurgizaveringchi. Voy mashalloh. Mana Mana jonivor. Mana Abrorjon. Bu ham Bormi rossiyskiy ishqiboz? mana. Chorni pyoz turadigani bormi? Mana. Ha, jonivor. Menga telefon qilib, uka menga soni muhim emas. Bitta bo'lsin, yaxshi bo'lsin. Zo'ri bo'lsin. Ota-onamga olib borib bersa, mendan xursand bo'lsin degan akalarimizni molida. Ha, Rangini ko'rib mazza qilasizlar. rangini qarang, yaltirashini jonivor. Joning sog'. Endi akalar, buni asli rangida ham bas gap. O, ana. O. Toza mol sut beradi. Ha? Ana. Toza mol bola beradi. Bo'yni aytib keting, kichkina mol emas, katta mol Abrorjon. Nisbatan katta ular. Endi bu 150 ta vahima qilish kerak yo'q. 45 plyus to'g'ri. Mana jonivorni yuvosh Oldidan, birinchi qorin. orqadan ham solyapti. Keling mana. Tishini ham bitta ochib ko'rsatib beraylik mana shu joyiga. Bizda aytamanu faqat bir bo'zaycha. Hali Yo'q. kurak yorgan yo'q. Tish ham buzmabdi bu. Ha, mana jonivor. Mana. Bahosi. Bahosi unaqa 40 million, 42 million, 39 million kami bor. Siylay, Siylab beraman. siylay. Telefon qilgan odamga siylab beraman. Ha, menga O'zi siy- 40 million desam ham bo'lardi, Abrorjon. Meni menga Bo'ldi siylay. 38,5 million xayrini qilib beraman. Qilib berasiz. Ha. Ko'ngilni to'q savdo qilsin. Ko'ngil to'q qilib savdo qilaversin. Mana jonim. Hurmatli do'stlar, yemoq, ichmoq, sog'lig'i, salomatchiligi bexijolat. Abrorjon bozorga ham solishtirib olsin uka. Mollarni. Bu safar men jahlim chiqib qoldi. Boylay. Mana. Aka, iloyim hamisha jahli chiqib yursin deb duo ko'rmas obunachilar. Hali aytadi, jicha bankrot cho'p qoldim desa, katta katta bankrot bu yerda. Ya Xudo xohlasa olgan odam maza qiladi Abrorjon. Buni olgan odam duo qiladi buni. Siz bilan meni duo qilib o'tadi bu mollarni. Hurmatli do'stlar, Mana. Aqsa tomon shunga. Tishi ko'rindimi? ko'rinmoqchi. Ikkita ko'rdingizmi? Bitta molimiki 3 kurak ekan, adashib 3-kurakni chiqarib yubordi, shashildi. Gap, mana unga bittasini bersa, Ha, bittasini bersa o'sha bilan barobar bo'ladi. Mana. to'rtta molda yettita tish bo'ladi. Mana. Xo'p, Mana jon. xo'p, xo'p, xo'p. Tayyor Ma, jonivor. yelini to'lasi, Mana. bu oldida bolasi bilan. Bolasi o'ynaqlab turganidan. Abrorjon, Bormi boshlab ishqiboz? turing. Yurgizuvchi Oldiga do'st. toting. Oldiga bolasi bilan toting. Mana jonivor. Bakini ko'rsating buni. Hech ham u dimlangan, pimlangan una narsa emas, Abrorjon. Ha, Bu mol bo'g'ozligida bundan katta edi. eslaymi? Totingchi. Hurmatli Mana do'stlar, jonim. xotirjamligiga e'tibor bering, mol chaynalib. Ha, yurganda ham ko'sh qaytarib yuradi. Bitta qaytaring shu yerdan. Voy mashalloh. Ey, sekin, sekin. Bormi ishqiboz? Mana jonivor, Abrorjon. Bitta qaytaring tabaqa. Sog'ib beramiz, yengil-yengil Xudo sog'ib. xohlasa sog'ib ko'rsatib beramiz Abrorjon. Mol. Mana ko'rsating Mana yedin. jonivor. Mana siz. Mol 30 taga yaqin sut beryapti uka. Ha. Kelib 25 litr sutni xohlagan joyda o'lchab olsin uka. Mol yana bir haftadan keyin rosmona xudo xohlasa 30 taga chiqadi buni mol. Bolasi urg'ochi, mon qarang bolani. 3 kun bo'ldi. 3 Mana kun. shu bo'ldi. molingizda aka Golshteynni qoni bordan cho'pcha. Ha, chipcha qoni bo'lishi kerak bunda. Chachishma mana shu gibridligi Ha. bor shu molni. Nimaga desangiz, akalar Golshteyndaqa bo'ydor emas, lekin yelin qo'lda o'tgan o'sha Golshteynga. Kalla rossiyskiy. Bormi ishqiboz? Mana 30 taga yaqin sut uka. Xohlasin 25 dan shekka kelib o'lchab olsin. Aytgan sutimni men mana shu yerda o'lchab berishga javob qilaman uka. Gapiring. Bunaqali nima emas. Oldi qochdisi yo'q uka. 47-48 million yo'q. 45 million 500 ming so'm kami bor uka. Naqd solishtirib olsin atrofga. 45 million 45 500 ming. million 500 ming so'm kami bor. Vodiy bo'ylab dastlabkasini qilib beraman. Seryoz, ha? Ha. Yurgizing. Toting. Bunaqa tayyor uka kam bunaqasi. Jon aka. Ha jonivor. Mana bu. O'zingizdan hayron qolyapsizmi uka naqd eshitib? Men hozir obunachilarni ham sizni ham hayron qoldiraman-da. Ha. Qo'lni bering mana. Aka Mana shu qo'lni. paytgacha biz sizdan o'zim uchun so'ramaganman. To'ppa to'g'ri. Bitta mashincha ko'rib turgan xalq uchun. Butun 45 o'ting, million so'm. Butun o'ting jon aka. Ya endi uyat bo'lib ketar endi. Uyat bo'lmaydi. Bo'ldi. Ozgina yetib berasiz shu. 4,5 million so'm kami. Kami bor, ha? Bor, bor aka. E bor, bor. aka. Soting. Kami bor. Xudo xohlasa kami bor uka. Aytilgan narxga shu paytgacha sotganimiz yo'q uka. 44,5 millionga Soting, 25 talik variantini yengil olaveringlar aka. Ha jonim. Chiqozlar bor. Ko'ringlar mana. Aynan sizlar bopidan. Ket Instagramga video olamiz akalar va sog'im jarayonlarini ko'rsatib qo'yamiz bunlar. Mana. Like yemay qo'llab-quvvatlab turasizlar, shu mol sog'im jarayonini ko'rsatamiz. Hurmatli do'stlar, sigir yeydirish boshlandi. Xudo xohlasa hozir yengil-yengil sog'ib bir mahallik sutini ko'rsatib beramiz. Like yemay bosib turasizlar akalar. Mana apparat bo'sh. Melasti apparati maslinli variantida sog'iladi. Apparatni bo'shligini ko'rsatib. Apparatda ko'rsatib qo'ying ochiq. Hurmatli do'stlar, postoy. Ha. 25 taga. Naq 25 taga men. 25 Oshiq beryapti 25 taga o'lchab olaversin uka. Mana. Gap yo'q. Hurmatli do'stlar, Qo'lda turadimi hozir degan qarang. gapga. Gumon bo'lmasin. Mana shorts videoga olib turganda sal sog'ib ko'rsatdik Ha. akalar. 4 dona sog'ilgan xolos. Mana tutamlar. Yurgizgan apparat. Apparat yurgizdik. Mana jonivor. O'ta yuvosh mol bor-u, hali tepish, usish unaqaligini bilmaydi. Yurgizgan apparat. Bismillahirrohmanirrohim. Mana shu mol yuvosh. Ketdi akalar. Ishqibozlar bo'lsa sira-sira chaqiladi akalar, yaxshi mol. Apparatga 100% o'rgatib qo'ydim Abrorjon. Ha. O'zi bir marta o'rgandi jonivor. 3 kunlik holati mana shu. Mana bezlari qaytib olsa jonivor. Aha. Yana ham sutni beradi. Sutni yoradi. Ha, uzmay qo'yavering, uzmay olavering. Hali bir xilga odam nima bo'lmasa, mana tushishini qarang. Yemog'i, ichmog'i, sog'lig'i, salomati. Akalar qonigacha garantiya. Javob. O'rni bor joydan olinadi, chunki mollar. Ey xijolat. Mana qanchadan shaqasi mol chiqargan bo'lsa, sizga birorta odam bir telefon qilib, Xudoga shukur jalba qilgan yo'q bo'lsa kerak. Hurmatli tomoshabinlar, endi biz sotilgan variantini chiqarganimiz yo'q-u, chiqarishni ham yo'lga qo'yish kerak, chunki Abdujabbor akam haftasiga yengil 10 ta mol ketaveradi. Xudoga shukur, rizq Ikkitami, sotilyapti. to'rttami, oltitami, 20tami fermaga mana shu rossiyskiy yosh mollar zarar bo'lsa, video chiqadimi, chiqmaydimi, bemalol kelaverasizlar. Hamisha mol bor aka, Ha, Xudo xolasa yil 12 oy mol bo'ladi, Abrorjon. mol uzilmaydi. Kelasizlar, ko'rasizlar, narxi, sifati sizlarga to'g'ri kelsa, olasizlar. Jonivor. Birinchi qorin yosh mol bo'lsa shunchalik akalar, shunchalik bo'ladi, eng yuvoshi ham. Birinchi Bundan qorin so'ng. rossiyskiyda eng dori ham bo'lsa shunchalik bo'ladi akalar. To'g'rimi? Bundan oshiq bo'lmaydi. Bundan oshib bo'lishi tilga kelib gapirib olish kerak-da. Bundan oshib mashin bo'sa shunchalik akalar. Tatyana. Chiraniyni ulab qo'yganga o'xshaydi, qarang. Janavor. Zo'r tushyapti-da. Zo'r. Apparatni chorva ishqibozlariga tavsiya qilaman. Eng zo'ri masliniyni yo ikkitalikdan olsin yo bittalikdan olsin. Ana shu Melasti firmasidan olsa zo'r ekan. 88 kodi bilan 040 1100 akalar bizni Melasti bilan emas, mana shu Melastini olib keladigan dilleri bilan akamiz bilan dogovorimiz bor. Agar Abroruz nomidan chiqsalaring akalar arzon bo'ladi. Kichikka qilib berar ekan Abror. Arzon qilib beradi Abroruz nomidan. Chunki akamizlarni biz qarz qilib qo'yganmiz. Bemalol. Ana shu obunachilarim telefon qiladi, arzon berasiz deganman, arzon qilib beradi akalar. Ha. Ko'ngilni to'qib qo'rqmay to'laydi Abroruz nomidan. Hech qachon Abroruz desalar ham qo'shib olmaydi. Ha. Kamaytirsa kamaytiradi, qo'shmaydi. To'q qoldimi o'sha? Ha, necha qoldi? 5 minutda akalar hal, 5 minut. Ha, uni tagida o'tirmaydi, yarim soat. Ha, 1 soat sog'ib o'tiradiganlar bor. O'shada 5 minut. 5 minutda ag'i-bag'i bo'ladi. Bo'ldi, olavering. Jonni huzuri. Uncha-munchasi bolasiga ham qolish kerak. To'xtating. Bo'ldi. To'xtating aka. Qani, olib kelingchi. Ha, pustoyga ko'ring. Akalar faqir ham kichik, faqircha emas. To'xtab turinglar. O'shaga o'zi ham Narx 10 litrlik bu. Uzib Kecha o'lchangan bu paqir. Bugun ham bir o'lchab qo'yasiz. Kichik kattayib ketmadimi? Xullas, akalar. Hurmatli obunachilar, 10 ta oshda indamay 10 ta osh. Hozir mana balki 3 litrdir manasi. Mol bir ikki mahal sog'ilgan yo'q. 3 mahal sog'ilyapti mol. Yengil Molniki, endi. ha, 3 mahal sog'ilyapti. Buni hali yelinida yana suti bor. Buni qo'lda yana sog'amiz bu mol. Ko'rsat. Hurmatli tomoshabinlar, sizlarga Qo'lda bitta yana yana nima, molni sog'im paytlab 2 soat o'tgan. To'g'rimi aka? Ha, u kechasi o'zi 11 da sog'ilgan moldan. U hali bir xil odam o'ylaydi, faqat dimlaydi bu molni bu deydi. Katta mollar dimlashyapmas ekan, o'zi sutini yetkazib orttirib yuboradi. Deyiladi. Xullas, kelaverasizlar, laykni bosib qo'llab-quvvatlab, chiroyli izohlar kommentariyada qoldiringlar. Hammalaringizga Xudo xohlasa noumid qilmaymiz. Abrorjon keyin bitta yangilik bor. Xudo xohlasa Rossiyadan chorni piyostra xunajilarimiz keladi, tayyor qochgan. 5 oy, 6 oylik. Xudo xohlasa keladi. Uni ham bir chiroyli qilib video syomka qilib xalqqa chiqarib beramiz. Unaqa 35 million, 36 millionlik emas uka. 30 millionni pastida keladi uka. 5 oy, 6 oylik bo'g'ozlar. Hurmatli obunachilar, ko'pchilik obunachilardan savollar bo'lyapti. Qanaqa molni olsak baraka topamiz, qanaqa sigir olish kerak degan akalarimiz bo'ladi. Akalar, birinchi o'rinda yosh va sifatli mol tavsiya qilaman. Nimaga? Omoq sotmog'i bor. Oldirgan xudo bir kun sottiraman desa ham boshingizni ko'tarib sotadigan mol oling. Akalar. Birinchi qoringa ikkalasi ham akalar. Mana mollarning ishqibozlari bo'lsa, 91 kodi bilan 672 1206, 97 kodi bilan 819 66 55. Akalar, mana shu mollarda qochma xonajilari ham akalar 20 million va 25 ta orasida bo'lyapti. Bular tayyor yetuk bo'g'ozlar. Ko'p ketib oz qolgan. Bormi Rossiya ishqibozlar? Federatsiyasidan premya kelgan akalar. Ishqibozlari bo'lsa, mana ko'ringlar. Challalarni ko'rsat. Narxlari ham akalar 45 million, 40 million narxlar yo'q. 74 million jupiga narx aytilyapti akalar. Samarqandgacha yetib boradi. Ishqibozlari bo'lsa, jupiga olsalaring Samarqandgacha yetib boraveradi o'sha narx ichida. Shu Juplar bugun ulgu bitta qolsin. yuboring. Ulguga ulgudan emas. Mana. 8-may 2025 akalar. Mana ikki kurak yosh. Sherigi ham bir xil. Yurgizing. Mana jonim, yur. Aloqaga chiqinglar, molni yaxshisini ishonarlisini olaman degan akalarimizga Voy. bugun og'ish to'ktirib beringlar. Laykni bosib qo'llab-quvvatlab qo'yasizlar. Mana hurmatli do'stlar, mana kampilik. Mana. Mana jonivor. Sut apparatlarigacha berib yuborilaveradi, Ma, ishqibozlari ma, ma, bo'lsa. ma, ma. Mana sigirni Ma. Ma. Bo'lmadi. Ma. to'xtang, ketdi. Ma. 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 Ketdi, ketdi. Voy mashalloh. 30 ta moling bo'lsa, ichida mana bunaqa rossiyskiyni birinchi sort yoshi bo'lmasa alam qiladi-da. Mana jonivor. Hurmatli do'stlar, Keling mana Abrorjon. Bormi Birinchi qorinligini ishqibozi? bitta ko'rsatib qo'ying, uka. Bu birinchi qoringa hali nima ham yormabdi. Hurmatli obunachilar, negativlar ham o'zimizniki-yu. Mana yoshi yosh, birinchi Yo'q. qoringa endi kurakchi chiqaradi. Vochon. Hali qari mollarni yosh deb yuboryapsan Ha, degan jonim. akalarimiz bo'lmasin mana. Yosh Chonni va piyostrani sifatli. zo'ri. Ma. 91 kodi bilan 672 12 06, 97 kodi bilan 819 66 55. To'liq videolar YouTube'da Abror kanalida. Mana yosh va sifatli mol ishqibozlariga. Ha jonivor. Narxlari ham akalar shikalat. Narx uni oldi qochdisi yo'q uka. 42 million, 40 million anaqada qolib ketdi uka. 38 million 500 ming so'mga olib bortirib beramiz uka. Yo'q, yo'q. Akalar, Oddiy bo'ylar. shu paytgacha chiqqan mollar rizqi nasib egasini topib sotilyapti. Sizlar ham savdo qilaveringlar. Ha jonivor. Shuni xulosasiga yetdik. Puli borga arzon, puli yo'qqa hamisha qimmat bo'lar ekan. Hammaga nasib qilsin, kamida 10 ta 20 ta. Negativ yozish shart emas. Chunki sizlar negativda ham qilib yozganlaringcha bu egasinikida tug'adi. Ha jonivor kallalar. Ishqibozlarga tavsiya qilamiz, laykni bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Hurmatli tomoshabinlar, mana sizlarga. Bunaqa sadib bo'lavermaydi. 25 litr sutga birinchi qoringa gibrid sigirimiz. Rossiyskiga golishdan gibrid. Ishqibozlari bormi? Chetda sutini o'lchab akalar, nech kun bo'lsa sinab tekshirib keyin sotiladi. Ishqibozlari bo'lsa Farg'ona viloyati Qo'shtepa Boltako'lda turibdi akalar. Narxini ham aytib keting. Unaqalik oldi qochdisi yo'q. 48, 45, 44,5 million kami bor uka. Yo'q. Telefon qilishsin, tezda sotamiz. Aloqaga chiqinglar, 44 million 500 ming, ikkita kurak tishi bor, yosh va sifatli mol. Tishini ham ochib qo'ying. Keling mana, tishini ham ochib qo'yaylik. Gumon bo'lib qolmasin. Qari molni yoshlayapti emas mana. 97 kodi bilan 819 66 55 to'liq video YouTube'da Abrorizda. Havas qilganlar laykni bosib qo'llab-quvvatlayverasizlar.